Hakikaten ham 292. tadbirda maişi çıkındıların yığışını 100% onu kayıta işlerinin 21% 50% yetkazış boyunca vazifeler belgilengen. Bu vazifelerde eğer biz karaydıgan bulsak, icra mekanizmi de alakı da dastur işlep çıkarılıp keyingi 5 yıllıkta amalga aşırış belgilengen. Bugün günde hakikaten ham respublikamızda yıl devamında 7 milyon tonla maişi çıkındılar çıkardı ve 207 ta kayta işlovçu korxonalar tomonidan bor yo'g'i 1,8 milyon tonna yoki bugungi kunda 26% qayta ishlanadi va 1400 tonna mahsulot ishlab chiqariladi. Yil yakunigacha buni 50% chiqarish imkoniyati yo'q. Shuningdek, bugungi kunda muhtaram prezidentimiz tomonidan 22 fevral kuni o'tkazilgan yig'ilishda maishiy chiqindilarni yig'ishni 95% qayta ishlashni 40% yetkazish bo'yicha 2022 yil 25 yillariga mo'ljallangan prezidentimizning sanitar tozalash ishlarini tashkil etish va aholi hududlarini tozalikni ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risida qaror loyihasi ishlab chiqilib, tegishli vazirlik idoralari bilan kelishdi va Vazirlar Mahkamasiga kiritildi. Unga asosan 29 ta maishiy chiqindi poligonlarini rekonstruksiya qilish, 437 ta chiqindilarni yig'ish maydonchalarini qurish, 26 ta qurilish chiqindi poligonlarini qurish va jihozlash, 18867 ta konteynerlarni xarid qilish, 60 ta alohida aytib o'tishimiz kerak, 60 ta tibbiyot uchastkalarini qurish va ularni 40 ta insadırlar, 20 ta avtoklav va 80 ta maxsus texnik vositalar bilan ta'minlash, 38 ta qayta yuklash stansiyalarini qurish va ularni 164 ta maxsus texnika va 181 ta yirik hajmli konteyner bilan ta'minlash, 40 ta saralash uskunalarini o'rnatish maqsad qilib olingan 22-25 yillarda. Mana shu tadbirlar amalga oshirilishi natijasida 40% yetkazish bo'yicha oldimizga maqsad qo'yilgan. Muhtaram Prezident tomonidan ushbu qaror imzolangandan keyin, farmon imzolangandan keyin shu ishlarni amalga oshirishimiz mumkin. Haqiqatdan ham to'g'ri aytilyapti. Bugungi kunda tibbiyot chiqindilarini bo'yicha juda muammolarimiz ko'p. Shu uchun bu 60 ta tibbiyot uchastkalarini qurish natijasida tibbiyot chiqindilarini utilizatsiya masalasi ko'rib chiqiladi. 100% yetkazish degan masala haqiqatdan ham Bo'ri Botirovich to'g'ri aytyaptilar. Biz oldimizga 95% deb qo'yganmiz. Lekin tasavvur qilishimiz mumkin, masalan, 5 yilga 100% mo'ljallayapmiz, lekin misol sifatida Tomdi tumanining 300 kilometr uzoqlikdagi qishlog'idagi chiqindini yig'ib biz 100% yetkazamiz desak, noto'g'ri gapirgan bo'lishimiz mumkin. Shu uchun maksimal darajada 98, 99% yetkazishni o'z oldimizga vazifa qo'yganmiz. Rahmat.